Şahım söyler, Şahım söyler. Sallanın bakalım, sallanın bakalım. Kafirler yanımda. Ish qilib shu bo'lmasinda kuyov bola. Otingiz nima? Jimmy. Familiyasichi? Vardi. Yo, siz bu boshqa ish ham qilasizmi? To'yda o'ynab yurasizmi? Siz nima deyapsiz? To'yda o'yinchi emasmiz biz. Biz to'yda qizitib beramiz, shunaqa organizatormiz, tushundingizmi? Bir boshqa tuzukroq ishingiz yo'qmi? Man dars o'taman. Ah, xudoga shukur, qaysi maktabda man qizimni qandoq boqarkin deb o'ylab yuribman. Raqs maktabida. Nima o'rgatasiz? Kuyov salonga chiqayotgan kuyovlarga raqs bilan chiqishni o'rgataman. Shunaqasi ham chiqqanmi? Ne ko'rmadingizmi, hali Instagramda trend bo'lib ketdi, qo'shtirib emas, ko'rsatib beraman. Siz как будто mana shu yerda kelin salom aytib turgan bo'lasizda, mana kuyov chiqib kelyapti maytdan, ketdi.